Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Bugun sizlarning e'tiboringizga BYD Han 605 Premium avtomobilining obzorini qilib beraman. Oxirigacha kuzatib qolinglar. Bugun sizlarga buni 0 dan 100 gacha razgonini ham ko'rsatib beraman. Qancha yurishini, hammasini sizlarga yoritib berishga harakat qilaman. Xo'p. Birinchi tashqi ko'rinishi hozirgi paytda ommalashib boryapti O'zbekistonda. Bu Xitoy versiyasi, bu ofitsialniy O'zbekistonda ishlab chiqarilmagan, Xitoydan olib keltirilgan bo'ladi. Kelinglar, sizlarga buni bagajnikidan boshlab, yukxonasidan boshlab ko'rsatishni boshlayman. Xo'p. Bagajnik ob'yomi 410 litr. Mabodo uzun narsalar qo'yish uchun bagajga kirishga dostupi bor, salonga uzun narsalar qo'yish uchun. Xo'p, ehtiyot qismlariga kelsak. Bukser tortadigan krepleniya, kompressor, kley. Xo'p, kim biladi shu narsasi nima uchun ishlatiladi? Bilganlar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Xo'p, servo-privodli bagajnik. Motorli, yaxshi. Hozirgi kunda bu Malibu'ning o'rnini bosadigan model bo'lib chiqdi. Endi qisqacha sizlarga buni saloni bilan tanishtiraman. Xo'p. Monitorlarimiz 15.3 dyum Smart. Bu yerda 12.3 dyum tablosi. Usti charm koja qoplamasi strochkalar qilingan. Bu modelimizning saloni jigarrang rangda qilingan zavod tarafdan. Shu ko'rib turgan chexollar hammasi kojadan qilingan. Abduf abagreiflari bor, lekin bunda massaji yo'q. Massaj qilib qo'yilmagan. Bu eng full emas, shu bitta pastiga, anaqa bitta motorligi bu. Xo'p, bunda Dune audio sistema 12 ta kolonka adashmasam, sabushlari bor. Bu audio sistema Daniyaniki, evropeyskiy, juda ham yaxshi chiqarishlari. Xo'p, eshik kartasiga kelsak, koja. Bu yog'i podalyumin qilingan. Tegi ham koja, bu yog'i ham podalyumin. Mana bu yog'i plastmassa ekan. Xo'p. Tegi ham koja, mana bu yog'i plastmassa. Xo'p, qo'lingiz tegishi mumkin bo'lgan joylar hammasi kojadan qilingan. Mana bu yog'i ham chiroyli. Vроде yaxshi, chakki emas. Xo'p, bu mashinani narxiga keladigan bo'lsa, $30,000 ga xarid qilingan bu. Mana hozir ko'rishingiz mumkin, 21,000 kilometr bosib o'tgan. Bu Smart versiyasi, o'sha oxirgi chiqqan versiyalardan. Bu yoq lak torpedkasini lakdan. Xo'p, bardachokka keladigan bo'lsa, bu BMW ga o'xshab ochiladi, ko'rib turibsizlar. Yaxshi ob'yom. Bunda lekin BYD chempion obzor qiluvdik, esingizda bo'lsa, bunda mikrofonlar yo'q, unaqa mikrofon chiqarilmagan. Xo'p, qo'shimcha opsiyalardan mana bu yerda mana telefon zaryadga qilsa bo'ladigan otseki bor, faqat bitta telefon qo'yiladi. Skorost selektor peredachasi shu oldingi BYD Song Plus birinchi versiyasiga o'xshagan. Tuxumsimoq. Bunda yaxshi tarafi mana parking hammasi knopkalari yaxshi qo'yilgan, lekin bunda ham ko'ryapsizlar, mana xitoycha baribir hierogliflardan foydalangan. Menga yoqmagan jihati, mana mashina 1 yil bo'lganiga qaramasdan, o'sha mana lakoviy pokraskalar mana baribir qo'l tegadigan joylar o'sha ancha chizilib, urinib qolgan. Endi bu normal holat, baribir любой premium mashinalarda ham lak chizilishiga o'zi moyil. Xo'p, ruliga keladigan bo'lsa, rulda multi rul o'sha bu audio gapiradigan sistema, bu mikrofonni ovozini baland-past qilasizlar. Bu o'sha menyularga kiradigan anaqasi. O'tkazasizlar, mana timer hammasi bor bu yerda ham. Bunda proshivka qilingan bu mashina O'zbekistonda. Bu chunki Xitoy versiya bo'lgani uchun bu O'zbekistonda proshivka qilingan. Adashmasam bir 3,5 million so'mga bunga sim karta proshivka qilib qo'yilgan. Mana ruliga baribir hieroglifi qolgan xitoycha. Bu yog'i cruise control, shu adaptivniy kontrol hammasi. Mana 360 obzor. Ko'rishingiz mumkin. Yaxshi ana ko'rinishlari yaxshi. 360.
Hop, mana bunaqa jihatlari bor. Chakka emas. Yaxshi ko'rinishlari. Yana nimasini sizlarga ko'rsatib bersam, orqa sidiniyani ko'rsataman. Tak. Bunda ham panorama tom. Bunda ham shtorkasi bor. Xuddi shu BYDlarning hammasiga qo'yiladigan panorama tom oxirgacha ochiladi, lekin chempionligi bundan kattaroq esingizda bo'lsa, BYD chempionniki bundan ancha katta tomi. Chunki mashinaning o'zi gabariti sal kattaroq baribir. Mana bu yoqda knopkalarning joylashishi bir xil. Faqat bu yerda mana SOS degan qo'shimcha knopka qo'yilgan bu yerga. Bu imam sensor knopkalar, faqat bu SOS bizda ishlamaydi. Rul podogref bor bunda aytmoqchi. Rul podogref bor, lekin abdufi yo'q. Orqasida mana cruise kontrolli knopkalarga lipistoklar qo'yilgan. Mana buni поворотнигini ovozi mana yaxshi. Menda chempionni agar esingizda bo'lsa obzor qilganimizda menga shu chiriq degan ovozi juda baland chiqardi. Shunisi yoqmas edi. Keyin undan farqli o'laroq bunda pamять sideniyasi bor, mana ko'rishingiz mumkin. Danaqa eshikning kartasiga ikkita knopka qo'yilgan. Mana bular bilan sizlar o'zingizga nastroyka qilsangiz bo'ladi. Chempionlarda уже olib tashalgan. So'ng plyusi birinchi versiyasida bor edi. Mana shunaqa pamять sideniyasi, xotira deylik, o'rindiqlar xotirasi knopkalari bor edi. Chempionda olib tashalgan. Mana Xanda bor ekan. Bu juda yaxshi. Endi agar oilada 2-3 tadan foydalansa, hamma o'zi uchun nastroykasini qilib oladi, qulay foydalanishga. Xo'p, sideniyaning boshqaruv punkt upravleniyasi ham bo'ladi. Mana bunda sideniyani o'zini tepaga ko'tarish, tushirish, bellarini to'g'irlash, bunisi bo'lsa shu orqa oldi, shu oddiy surish anaqalari, boshqaruv elementlari. Va yaxshi qulay tarafidan oldingizdagi sideniyani ham mana sideniyaning yoniga qo'yilgan, shopir tomonidan mabodo surgisi kelsa, oldi sideniyani ham o'zingiz boshqarishingiz mumkin. Afzalli taraflardan shu. Shopir sideniyalari ham chiroyli qavilgan, strochka qilingan jigarrang rangda. Meni nazrimda juda ham chiroyli qilingan, boy ko'rinadi saloningiz. Mana endi sizlarga bilan orqa o'rindiqqa kelsak, xo'p. Orqa o'rindiq eshiklari o'sha. Bu yerda ham kolonka mana ko'rib turibsizlar, pishalka bilan katta kolonka qo'yilgan. Jun audio. Bu yoqlari ham koja, mana bu yoq plastmassa, podalyumin qilingan. Bo'ladi, yaxshi, chakka emas. Sideniyaning orqa ko'rinishi. Xo'p, mana bu yerda o'zini kichkina qog'ozlar qo'yishga joyi bor. Xo'p, ichiga keladigan bo'lsak. Bu yerda mana orqada klimat kontrol. O'zingizlarga havoni graduslarni o'zgartirsanglar bo'ladi. Qulay. Orqada o'tirgan odam ham sideniyani surishga imkoniyati bo'ladi, masalan, xolasa. Yaxshi, shu taraflari ham. Xo'p. Orqada o'tirganlar uchun yana nima qulaylik bor? Komfortlardan mana podlokotnik. Bu yerda ham kichkina o'zini bardachogi bor. Munosib qo'ygilik kelsa. Xo'p, mana bu yerda podstakannik, marhamat. O'sha ichga. Tak, bu yerda lekin besprovodnoy zaryadkasi yo'q ekan, demak. Orqada o'tirgan passajir uchun faqatgina sim bilan ulanish mumkin. Lekin USB ulanishga ham imkoniyat yo'q ekan orqada o'tirgan yo'lovchi uchun. USB ulaydigan joyini topmadim. Aytmoqchi, orqadan mana bagajga dostуп bor. Mabodo uzun qanaqadir yukingiz bo'lsa, salonga o'tkazib yuborsa bo'ladi. Mana bu to'g'ri bagajga o'tib ketadigan joy. Premium hozirgi bir xilgilarda balkim xolodilnik qo'yayotganlar ham bordir uni. Xo'p, orqada boshqa qulaylik yo'q. Meni hayron qoldirgan jihati hozir bu yerda hech qayerda men zaryadka ko'rmadim. USB ham, Type-C ham qo'yishga imkon yo'q ekan. Faqatgina shu klimat kontrol va shu ko'rinishi. Xo'p do'stlar, endi xudo xolasa men sizlarga 100 dan
0 dan 100 gacha tezlanishni ko'rsataman. Bizani kuzatishni davom eting. Salomat bo'ling. Xo'p, mana kuzatuvchilar, sizlarga yurishini qisqacha obzorini qilib beraman. Buni ham monitorni ikkiga bo'lib ishlatsanglar bo'ladi. Ya'ni qo'shimchasiga mana o'zining ham displeyi bor. O'zining displeyidan ham foydalansa bo'ladi. Navigator chiqib turadi, kartalar ko'rinadi. Xo'p. Do'stim, hozir necha kilometr yuryapsan bitta zaryadkada polni? Zaryadkani yurishga bog'liq. Agar sekin yuraman, konditsioner o'chirib yuraman deydigan bo'lsak, 600 kilometrga yaqin yuradi. Agar bemalol konditsionerlarda shu shahar ichida qancha yurasan? Konditsionerlarda agar bosib yursa, bosib konditsioner yoqib 300 kilometr yurib beradi. 300 kilometr surib yursang. Surib yursa, Normalni shoshmasdan yaxshi yursa, 400-450 yurasan. 500 yuradi. 500. Ha, yaxshi. Buni adaptivniymi anaqasi? Dvornigi? Bu smart pozitsiya, bu smart o'zi dvornigini ham klimat kontrol hammasini o'zi boshqaradi. Mana qadrli tomoshabinlar, kuzatuvchilar, mashinaning o'zini egasidan eshitdinglar, qanaqa yurishi, necha kilometr yurishini. Mana hozir biz tog'ga ketamiz, sizlarga 0 dan 100 gacha bo'lgan tezlanishini ko'rsatamiz. Kuzatishda davom etamiz. Xo'p, kuzatuvchilar, biz mana 100 yurish mumkin bo'lgan tog' trassasiga yetib keldik. Xudo xolasa mana hozir endi sinovni boshlaymiz. 100 gacha tezlanish qanaqa bo'ladi va qancha vaqt talab etiladi. Mana Bevazihanning o'zining programmasi bor. Tabloda ko'rsatadi mana hozir. 3 ta papetka qilamiz, eng yaxshi papetkani hisobga olamiz. Qani bo'lmasam boshladik. 2 3 Mana bo'ldi birinchi urinish. Qancha? 9,5 sekund ko'rsatyapti. Qani, hozir yana bitta urinish qilib ko'ramiz. 3 Mana ikkinchi urinish. Birinchi urinish 9,5 sekund bo'ldi. Tak. Qancha yana? 9,6. Hop, bu ikkinchi urinish 9,6 sekund. Hop, mana aziz kuzatuvchilar, 3-chi urinish. Sport rejimga qo'ydik. Vaqtni ko'ramiz, qani qancha talab etiladi. Salomat bo'linglar, bizani kuzatishni davom etinglar. Kelgusida nima mashinani obzorini xohlayotganinglarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Salomat bo'ling.